Assalomu alaykum. Xabarlar 24 informatsion dasturining navbatdagi soni efirda. Yaqin daqiqalar ichida yurtimizga oid eng so'nggi voqea hodisalarining qisqacha tafsiloti bilan tanishing. Bugun dasturimizda talabalar uchun davlat xususiy sheriklik asosida turar joylar quriladi. Jizzaxda 6 yoshli bola asfalt yotqizish mashinasi ostida qolib ketdi. O'zbekistonda akulaga o'xshash tishlari bor dinozavr qoldiqlari topildi. Respublika oliy ta'lim muassasalarida talabalarni turar joy bilan qamrab olish darajasini oshirish to'g'risidagi hukumat qarori qabul qilindi. Unga ko'ra talabalar turar joylari davlat xususiy sheriklik asosida quyidagi shakllarda barpo etiladi. Loyihalarning tadbirkorning o'z mablag'idan kelishilgan shartlar asosida moliyalashtirish, loyihalarni tadbirkor va davlat byudjeti mablag'lari hisobidan aralash moliyalashtirish, kamida 200 o'rinli turar joy barpo etish uchun loyihalarni tadbirkorning to'liq o'z mablag'lari hisobidan moliyalashtirish, kamida 400 o'rinli turar joy barpo etish shart bilan turar joylarni qurish uchun viloyat hokimliklari tomonidan oliy ta'lim muassasalariga 0,5 gektargacha yer unga yaqin joylardan ajratiladi. Tadbirkorga tegishli yer yoki binoda kamida 50 o'rinli turar joy tashkil etish tizimi joriy etiladi. Bunda to'lov oliy ta'lim muassasasi bilan kelishiladi hamda u yerda yashagan har bir talaba uchun tadbirkorga bir o'quv yili uchun Toshkent shahrida bazaviy hisoblash miqdorining 10 barobari subsidiya ajratiladi. 2021 yil 1 sentyabrdan talabalar bilan ishlash bo'yicha guruh murabbiyi instituti bekor qilindi hamda o'rniga 1-3 kurs talabalari uchun muammolarni bartaraf etishda yaqindan yordam ko'rsatuvchi tutorlarni biriktirish amaliyoti yo'lga qo'yildi. Har 120-150 nafar talabaga bitta shtat borligi hisobda tutor lavozimi kiritiladi. Qarorga ko'ra respublika bo'yicha jami 228 ta talabalar turar joylari 400 o'rinli barpo etiladi. Shundan hududlarda 2020 yilda 47 ta, 2023 yilda 67 ta, 2024 yilda 62 ta, 2025 yilda 52 ta talabalar turar joylarining qurilishi belgilangan. So'nggi vaqtlarda bolalar qarovsizligi sabab ko'plab ko'ngilsiz holatlar sodir etilmoqda. Gap shundaki, Jizzax viloyati Paxtakor tumanida 7 sentyabr kuni asfalt yotqizish mashinasi haydovchisi beparvoligi hamda qoidalarga to'liq rioya etmaganligi sabab 6 yoshli bolakayning umriga xazon bo'ldi. Holat yuzasidan og'ir texnika vositasi tegishli bo'lgan firma rahbariga ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 147-moddasi yo'llarga, yo'l inshootlariga, yo'l harakatini tartibga solib turuvchi texnik vositalarga shikoyat yetkazish, ularni saqlash qoidalarini buzish bilan ma'muriy bayonnoma tuzilgan. So'nggi xabar. Yaponiyaning Nagoya universiteti olimlari tomonidan O'zbekistonda dinozavr qoldiqlari topildi. Ularning aytishicha, ular sayyoramizda eng xavfli mavjudotlardan biri bo'lgan. Dinozavrning uzunligi 8 metrgacha, og'irligi 1 tonnadan oshdi. Qo'rqinchli jonzotning uzunligi 15 santimetrgacha bo'lgan, pichoqsimon tishlari katta oq akulaga o'xshardi. Ulug'bek zavr deb nomlangan dinozavrning chap suyagi va tishlari ko'p narsalarni aniqladi. Tahlillar shuni ko'rsatadiki, bu yirtqich kamida 90 ming yil oldin, ya'ni tiranozavrdan 7 million yil oldin yashagan. Bu dahshatli hayvon Osiyo qit'asining g'arbiy chekkasidagi qirg'oq tekisligida yer qitalari bir-biriga yaqinlashgan joylarda yashagan. Bu joy hozirda Qizilqum cho'lidagi dinozavr qabristoni sifatida tanilgan. U yerda juda yaxshi saqlanib qolgan tarixdan oldingi umurtqali hayvonlar topilgan. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Shu va shunga o'xshash xabarlarni Human News axborot portalining barcha platformalari orqali kuzatib borishingiz mumkin. Salomat bo'ling.